Salom dostlar, sizler bilan Uz Android. Bugün biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagi silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma orqali siz turli videolarni va fotolarni video montaj qilishingiz mumkin. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Mana programmani ochganimizdan so'ng video montaj qiladigan bo'lsak, videoni, agar fotolarni montaj qiladigan bo'lsak, fotoni bosamiz. Hozir biz sizlar bilan birgalikda video montaj qilib ko'ramiz. Xo'sh, video yo'q ekan, suratlardan montaj qilib ko'ramiz. Xo'sh, mana bu yerdan biz joyni, ya'niki ko'rinishini tanlashimiz mumkin. 16:9 bu yerdan musiqa qo'yishimiz mumkin. Birorta bir xo'sh, o'zimizga yoqadigan musiqa qo'yishimiz mumkin yoki xo'sh, telefonning o'zidan birorta bir musiqa qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi. Xo'sh, mana bu yerdan biz mana pastda qalamcha chiqib turibdi. O'sha qalamchani bosish orqali biz har xil effektlar berishimiz mumkin. Xo'sh, mana birortasiga effekt beramiz va barchasini tasdiqlab qo'yamiz. Hammasiga mana shu effekt o'rnatiladi. Mana endi ko'rishimiz mumkin. Xo'sh, suratlardan bemalol montaj qilib olsak ham bo'ladi. Har xil ko'rinishlarni ishlatib. Xuddi mana shu tarzda videoni ham montaj qilishingiz mumkin. Juda ham oson. Tekst yozish mumkin, stikerlar qo'yish mumkin. Yoki ushbu videolarni qirqishimiz ham mumkin. Masalan, mana bu joyini qirqib ko'rsatamiz, mana. Xo'sh, keraksiz joyini tanlaymiz va o'rta qismidan udalet qilib tashlashimiz mumkin. Bundan tashqari videoga tezlik berish mumkin, mana scores orqali fon berishimiz mumkin. Juda ko'plab funksiyasi bor. Eng qizig'i, bu ushbu programma montaj qilingandan so'ng sizga har qanaqa belgilar qoldirmaydi. Ushbu programma Vizlon programmalaridan biri. Siz bemalol bizning veb saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.